Pokiston Ichki ishlar vaziri Tehronda Eron prezidenti bilan muzokaralar o'tkazdi. Pokiston Ichki ishlar vaziri Tehronda Eron prezidenti bilan muzokara qildi. Pokiston Ichki ishlar vaziri Mohsin Naqvi Tehronda Eron prezidenti Masud Pezeshkian bilan uchrashib, mintaqaviy xavfsizlik va ikki tomonlama aloqalarni muhokama qildi. Muzokaralarda, shuningdek, Pokiston vositachiligidagi muzokaralar barbod bo'lganidan keyin Eron va Qo'shma Shtatlar o'rtasida kuchayib borayotgan keskinlik muhokama qilindi. Eronga qarshi urush AQShda kun sayin nomaqbul bo'lib bormoqda. Birlashgan Arab Amirliklari atom zavodi yaqinida uchuvchisiz samolyotning zarbasi mojaro avj olishidan xavotirlarni kuchaytirdi. Muzokaralar to'xtab qolgan bir paytda Tramp 19 may kuni milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchilar bilan uchrashib, harbiy harakatlar variantlarini muhokama qilishi kutilmoqda va Eron uchun soat o'tib borayotgani haqida ogohlantirdi. Fransiya 24 muxbiri Keteva Negarjestani tushuntirganidek, AQSh prezidenti mamlakat ichida ham kun sayin nomaqbul bo'lib borayotgan urush bilan shug'ullanishi kerak. Birlashgan Arab Amirliklarining atom elektr stansiyasi Eron tomonidan hujumga uchragan. Birlashgan Arab Amirliklarining bildirishicha, Abu Dabidagi atom elektr stansiyasi yaqinida uchuvchisiz samolyotning zarbasi yong'inga sabab bo'lgan. Hozircha kelib chiqishi noma'lum bo'lgan zarbadan qurbonlar yoki radiologik chiqishlar haqida xabarlar yo'q, ammo barcha e'tibor Eronda. Xabarlarga ko'ra, hujum ortidan AQSh prezidenti Donald Tramp 18 may kuni milliy xavfsizlik bo'yicha bosh maslahatchilarni chaqirib, harbiy variantlarni muhokama qilmoqchi.